سلام. سیز لندندن بی بی سی اوزبیک کورساتونو تماشا قلماقتاسیز. بی بی سی یانگیلیکلری بلن مین پروین فیض. دوهاده افغانلر ارا مذاکرالاری 100% ملاقات که اوتر اکن عادی مردم بو حقده قنده فکر ده. ایمانمزدی قوی و نیتمزدی اگر بلن واقعا خودم تالاگی تغییر برگم واسک صلح آرامش سرپا بولده. هندوستانده کووید که چلنگلر سانه 5 میلیوندن آردکن شفاکالر و قشاقلر یاردمگه محتاج اکلرنه ایتشماقده. دوها ده افغالر ارا مذاکرالر دوام ایترکن تماس گروه رهبرلر آلدنگه انترایادگانده صبر و طاقت و بغرکینلیک ضرورلیگینه یعنی بربار تاکیدلدلر. بندن آلدن امریکانینگ افغانستاندگی تینچلیک بویچه مخصوص وکیلی بی بی سیگه تاریخی صلح مذاکرالرنه تامینلش اوچون 5000 طالبنی قموقتن آزاد قلش تغرستگی مناظرالی بتمدن ممنون ایمسلیگین ایده. اما او بندن باشقه چاره یقلیگین تاکیدلده. Katta va sezilarli farq bo'lishi mumkin, ammo muqobiliga qarang. Agar hech qanday kelishuv bo'lmasa, muzokaralar to'xtab qolsa, albatta men bunday bo'lishini kutmayapman. Uzoq vaqtdan beri davom etayotgan urushda ko'plab afg'onlar o'lyapti. Bunga bas deyishimiz kerak. Men odamlarning nima kutayotgani haqida o'ylayapman. Ular nafaqat mening, Amerika yoki xalqaro hamjamiyat, balki afg'on xalqining ham bosim ostida turibdi. Bu narsa ikki tomon uchun ham ijobiy ta'sir qilishiga va ular mamlakat manfaatini birinchi o'ringa qo'yishiga umid qilaman. Afg'oniston o'z siyosatchilari bois muammolarga duch keldi. Ular birga ishlamadi va shaxsiy manfaatlarni milliy manfaatlardan ustun qo'yib, bir-birini tushunishni istamadi. Bu urushga barham beradigan o'zgarish hech bo'lmaganda tadrijiy rivojlanish bo'lishiga umid qilamiz. Afg'oniston hukumatidagilar va ko'pchilik afg'onlar siz 5 mingga yaqin toliblarni ozod qilish talabini qo'shib, ushbu kelishuvga erishishni qiyin qilib yuborganingizni aytmoqda. Toliblar ularning soni o'sha zohid 5 ming deb talqin qildi va natijada xavfli jinoyatchi deb bilganlar ham ozod qilindi. Bu qarorga hatto G'arb ham qarshi chiqdi. Bu xato edimi? Biz bu narsadan xursand emasmiz, ammo ba'zan og'ir qaror olishga to'g'ri keladi. Afg'onlar bundan saboq chiqarishi kerak. Men bundan mamnun emasman. Bu xato edi, shunday emasmi? Ya'ni odamlarning jang maydonlariga qaytishli xavfli edi. Ular qayta jang qilmaslikka rozi bo'lishgandi. Bizdagi barcha dalillar ular qaytganini aytmoqda. Bizda bunday dalillar yo'q. Biz hukumatning hisobotini tingladik. Toliblar hukumat ozod qilingan mahbuslarni yana hibsga olayotgani va qamoqdan chiqqanlarni o'ldirayotganini aytdi. Ha, men hukumat duch kelayotgan muammolarni his qilaman. Men ular qabul qilgan og'ir qarorni olqishlayman. Ammo bugungi Doha uchrashuvi mana shu qaror sabab amalga oshdi. Amerikaning Afg'oniston bo'yicha maxsus vakili Zalmay Xalizot bilan suhbat edi. Oddiy mardum Doha muzokaralaridan qanchalar umidvor? Biz bu haqda ba'zi bir shamoliy viloyatlarda yashayotgan odamlarning fikrlarini so'radik. Agar voqean billa iymonimizni qavi va niyatimizni agar billa voqean xudo taolaga taqiq bergan bo'lsak, sulh aromish sarpo bo'ladi. Vaqti bilan o'ylamiz, istiqbol qilmasak, iymon mamizik bo'lsa, vaqti qalbimiz ki nima pok bo'lmasa, hech vaqt sulh aromish mulkimizga imkoni yo'q. Agar baynil afg'ona deganimiz bilan shu o'ldirishlar nimaga Afg'oniston ichiga bo'lmay turibdi? Tolibondan ham namoyandalar kelsin, Afg'oniston ichiga o'ldirsin. Nimaga yana borib bizdan xorijiy chegara mamlakatlarga o'ldiramiz? Bo'lmay ishi shundan bizlar peshbini qilamizki, bu sulh kelajak emas, bu quruja. Vaqti kelsil bo'ladi, toliblar Rossiya sulhga o'tiribdi. Sulh vaqi va doimiy qislar ke biz ihtiyojiga misli sobiqdek jang va jadal bo'lmasin, xunrezi bo'lmasin va qonlarga shaloq huquq xotinlar bilan qizlarda zerpoy qilmasin, xotinlarda qolsin ijroiy vazifa qilsin, qizlarda qolsinki maktabga dars o'qisin, ta'lim ko'rsin. Dohadagi sulh muzokaralari haqida oddiy aholi fikrlari edi. Dohadagi sulh muzokaralaridan qanchalar umidvorsiz?
Bu boradagi fikrlaringizni BBC O'zbekning Facebook'dagi sahifasi orqali yo'llashingiz mumkin va kundalik ko'rsatuvimizni YouTube orqali to'liq shaklda istagan vaqtingiz tomosha qilishingiz mumkin. Hindistonda koronavirusga chalinganlar soni 5 milliondan ortgan. Bu dunyo bo'ylab Amerikadan keyin ikkinchi yomon ko'rsatkichdir. Pandemiyaning boshqa kasalliklar bilan og'ritayotganlar va aholining qashshoq qatlami uchun ta'sirlari halokatli. BBC xabarnigori Yogita Limoy guzorishi. Ular COVID-19 ga chalinishmagan, ammo shu virus tufayli aziyat chekishdi. O'tgan oy Ramesh Kumarning 2 yoshli o'g'li Sevakram miyasi asab tolasi shikastlanib vafot etdi. Oilani 3 marta davlat shifoxonasi eshigidan qaytarishgan. Koronavirus inqirozi bois shifoxona to'lib toshganini aytishgan. Agar koronavirus bo'lmaganida o'g'lim omon qolgan bo'lardi. Hukumat doktorlari uni xususiy shifoxonaga olib borishimni aytishdi, ammo bunga mening pulim yo'q edi. COVID-19 bemorlari ortib borarkan, bunday o'lim hollari diqqatdan chetda qolmoqda. Hindistonning shundoq ham qoniqarsiz sog'liq tizimi holdan to'ygan. Mumbai davlat shifoxonasidagi COVID bo'limlaridan boshqalariga o'tib yurgan doktorlar o'zlarini bir kunginadan ixotalashlari mumkin xolos. Doktor virus manbai bo'ladigan bo'lsa, bu sog'liq tizimi uchun yaxshi emas. Biz haddan tashqari ko'p ishlayapmiz va juda katta bosim ostidamiz. Biz uchun ta'til yo'q. Ko'plar cheklovlar nima uchun doimiy yumshatilayotganini savol ostiga olishadi. Mamlakat bo'ylab yer osti yo'llari, temir yo'l tizimi qayta ochilgan. COVID-19 ni jilovlash uchun yana bir lockdown yoki karantinni joriy qilish o'ta mushkul tanlov. Chunki o'tgan bir necha oy ichida ishxonalarning yopilishi Hindiston aholisining qashshoq qatlami hayotiga halokatli ta'sir qildi. Pravin Kumarning oilasi shimoliy Agra shahrida oyoq kiyim yamaydi. Yil boshlarida joriy etilgan karantin payti ular 4 kun ketma-ket och qolishgan. Pravinning onasiga ko'ra bir luqma ovqat topish shu qadar qiyin bo'lganki, u hayoti davomida bunday kunlarni ko'rmagan. Kelayotgan kunlarni qanday o'tkazamiz bilmayman. Agar vaziyat shunday qolsa, o'zimizni o'ldirishdan bo'lak choramiz qolmaydi. O'tgan 10 yil asnosida Hindiston millionlab insonlarni qashshoqlikdan qutqarishga muvaffaq bo'lgandi. Bugun esa ushbu yutuqlar boy berilish xavf ostida. Siz Londondan BBC O'zbek yangiliklarini tomosha qilmoqdasiz. Kunning boshqa xabarlari. Taxonning Kalafkon tumanida yuz bergan portlash oqibatida 2 kishi halok bo'lib va boshqa 20 nafar yaralangan. Mahalliy mas'ullarga ko'ra, hodisa motorsaykalda o'rnatilgan moyn portlashi oqibatida kelib chiqqan. Aytilishicha, maqsad sobiq jihod qo'mondoni Xayr Muhammad Temur bo'lgan. Hozirga qadar hodisa mas'uliyatini hech kim o'z bo'yniga olmagan. Tolibon o'tgan kecha Qunduzning Dashtcharchi tumanida bir necha xavfsizlik postasiga hujum qilgan. Mahalliy mas'ullarning aytishicha, hujumda 6 milliy urdu askari halok bo'lgan. Tolibonga ham talafot yetkazilgani iddao bo'lmoqda, ammo ular bu haqda fikr bildirmagan. Bahrayn va Birlashgan Arab Amirliklari Isroil bilan rasmiy ravishda diplomatik aloqalar o'rnatganidan bir necha soat o'tgach, G'azadagi Falastin jangarilari va Isroil kuchlari bir-biriga qarshi o't ochishdi. Avval Hamas jangarilari Isroil hududiga 2 roket urgan. Isroil bunga javoban Hamas mavzelariga bomb va roket bilan hujum uyushtirgan. Japon parlamenti Yoshihide Suganini bosh vazir etib tayinladi. U qudratda bo'lgan Liberal Demokrat hizbining osonlik bilan ishonchini hosil qilgandan keyin sobiq bosh vazir Shinzo Abening o'rnini egalladi. Suga janoblari sobiq kabina uzuv bo'lib, diplomatik tajribaga ega emas. O'zgarishdan ko'ra davom ettirishni ustun ko'rishni aytgan. Ko'rinishicha kabinaning yarimi
saqlab qolinadi. Turkiya qirg'og'ida 3 yoshli suriyalik bola o'lik holda topilganiga 5 yil bo'ldi. Alin Kurdi va uning oilasi bo'lgan qayiq Yevropaga ketayotganda O'rta dengizda halokatga uchragan. Uning onasi va 5 yoshli ukasi ham o'ldirilgan. Alining otasi halokatdan omon qolgan. BBC xabarnigori Hannon Roziq u bilan suhbatlashgan. Guzorishda ko'ngilni xira qiluvchi tasvirlar bor. Bu yil u 7 yoshga to'lgan bo'lardi. Suriyalik bolakay Alan Kurdi va uning oilasi tushgan qayiq O'rta Yer dengizida g'arq bo'lar ekan, Alanning jasadini suv Turkiya sohillaridan biriga chiqarib tashlaganda uning onasi va akasi ham nobud bo'lishadi. Faqat otasi tirik qolgan. Abdulloh Kurdi 5 yildirki hayotini qayta tiklashga urinadi. Uning hozir Alan ismli yana bir o'g'li bor. Unga Alan deb akasining ismini berdim. Alloh menga xuddi Alanga o'xshagan yana bir farzand berdi. Fil atvori ham xuddi o'zi. Uyga borib uni ko'rishga oshiqaman. U xuddi menga Allohning in'omidek his qilaman. Ammo o'tmishdagi dahshatlar soyasi hamon arigani yo'q. Ana majbur, ka'ab majbur. Nima bo'lganini unutish imkonsiz. Men faqat o'zimni ayblayman. Ammo ota sifatida bunga majbur edim, chunki ularni maktabga borishlarini tasavvur qilardim, yaxshiroq hayot istagandim. Lekin mening orzularim amalga oshmadi. Nadomatdaman. Alanning bu surati butun dunyoni larzaga soldi. Yevropa qochqinlarga o'z yuragi va darvozalarini ochdi. 2015-yilda 1 million muhojir mintaqadan boshpana topdi. O'tgan yil Olmondagi bir xayriya tashkiloti qutqaruv kemasini Alan Kurdi deb nomladi. Alan Kurdi kemasi Libiya va Janubiy Yevropa o'rtasida O'rta Yer dengizida arosatda qolgan 700 qochqinni qutqarib qoldi. Ammo kema jamoasiga ko'ra yaqindan boshlab vaziyat yomonlashgan. Biz bu ishlarni moliyalashga qurbimiz yetmaydi deb o'ylamayman. Yevropa ittifoqi o'laroq ayniqsa biz vaziyatni yaxshi tomonga o'zgartirish imkoniyatiga egamiz. Odamlarga yordam berishimiz mumkin, ammo buni ataydan qilmaymiz. Mening xavfsalam shundan pir bo'ladi. Alan Kurdining o'limidan beri O'rta Yer dengizida yana qariyb 17 ming qochqin nobud bo'lgan taxmin qilinadi. O'tgan yillar davomida Yevropa, Turkiya va Libiya kabi davlatlar bilan qochqinlarni jilovlashga doir kelishuvlarga erishdi. Bu kelishuvlar qochqinlar oqimini ozaytirdi. Ammo dengizdagi fojialarni to'xtatib qolmadi. Yevropada qochqinlar vaziyatini butkul o'zgartirib yuborgan jajji Alan Kurdi haqida guzorish edi. BBC'da endi sport xabari. Kobulda ayollar futbol jamoalari o'rtasida bir haftalik musobaqalar bugun yakun topdi. Bu saralash musobaqalarida yuqori imtiyoz bilan qahramonlikni qo'lga kiritish uchun Sangar va Adolat timi nihoyiy bosqichga yo'l topgan. Bugun tushdan keyin bu ikki tim o'rtasida bo'lib o'tgan musobaqada Sangar timi 2-1 hisobida Adolat jamoasini mag'lub etgan. So'nggi yillarda ayollarning sport sohasida faoliyatlari ortib borib va xorijiy mamlakatlardagi musobaqalarda ham qatnashmoqdalar. BBC yangiliklari bilan internetdagi sahifamiz va ijtimoiy tarmoqlarda ham tanisha olasiz. Facebookda BBC Uzbek Afg'oniston sahifasiga o'z bo'ling. YouTubeda bizni BBC Uzbek Afg'oniston deya izlang. BBC yangiliklari bugun ana shulardan iborat edi. Kelgusi barnomamizga qadar men sizlar bilan xayrlashaman. Omon bo'ling.